Avvalambor Nasaf jamoasini Superkubok yutgani bilan tabriklaymiz. Bugun O'zbekistonning eng kuchli jamoalaridan bittasi bilan o'ynadik. Tak o'yin keladigan bo'lsak, hisob krupniy bo'lib ketdi. Biz hozir o'zimizni o'yinimizni o'zgartiradigan pozitsiyadamiz hozir oldingi o'yindan ko'ra o'shaning uchun hamma narsa ham o'xshayvermadi. Ikkita golni o'zimizga olib kelib qo'ydik, o'zimizning xatoyimiz bilan. O'shanga endi o'zimizni o'yinimizni qo'yishga harakat qilamiz. Rahmat, fikrlar uchun marhamat, savollar bo'lsa. Odatda Nasaf himoyaviy o'yinning jamoalarga qarshi qiynalishini, ochko yo'qotishini ko'p vaqtdan beri ta'kidlab keladi. Lekin bugun hisobda ko'radigan bo'lsak, Nasaf qiynalmagan ko'rinadi. Taktika borasida bugungi himoyaviy o'yinda Nasaf qiynalmaganligi sabab nima deb o'ylaysiz? O'sha sabab shu haliga yetgandek, biz hozir oldingi o'yinda ozgina boshqa uslubga o'tish jarayonidamiz. O'shaning uchun bolalar bir-biri bilan pas o'ynab chiqishga qiynalib qolib, ko'proq kapton tepvoramiz. O'shaning uchun o'sha jarayondamiz xos. O'zimizdan o'yinimizni qo'yib yuborish jarayon. Balkim o'shaning uchun osonroq bo'lgan bo'lmasak. Endi agar ikkita xato qilib qo'ymaganimizda o'zimizga o'zimizga Abu Bakr birinchi taymda, ikkinchi taymda Rogic oldi qo'ydirib ketishdi. Buni hisobga olmaganimizda Bruno, baribir Nasaf kuchli jamoa. Aytaman, O'zbekistonning eng kuchli jamoalaridan bittasi. Shuning uchun hech narsa deya olmaymiz. Tabriklaymiz Nasafni bugungi yutug'i bilan. Akavatda gördüğü bir barbaranın geçmeye etkendi, stabiliz geçmeye etkendi. Rekol boyunların koranı bile, misal için ben farklı bir farklı oynardı, yeterçlik cemalarda farklı yaptı oynayacaktı. Bütün bazı barbaranı geçmeye. Sizin için de, Murabi Sıfat'ta bakan etkendi mi geçmeye etkendi. İlk gün sağlı, bunu ben, Tanap Sıfat'ı, cemalarını takip ediyor, başka bir halkalar, cartışı, yanınıza bağlı. Nima nima? Kuchaytirish. O'sha yerda turish. Birinchi savolingizga to'g'ri aytasiz. Bu shu bizlarni hozir komandamizda siz aytgandek bitta o'yin yaxshi, bitta o'yin pastroq, mana oldingi o'yin ham yaxshi o'ynadik. Nima bolalarga aytgan bo'lsak, qilishga harakat qildik. Bugun unaqa o'xshamadi. To'g'ri aytasiz, stabilnost yo'q. Bugun ham yomon o'ynagan, yo'q. Yo'q, o'ynamadi. Aytaman, o'sha ikkita xato 3-0 bo'ldi. Bo'lmasam, baribir kuchli jamoaga qarshi o'ynadik. O'shaning uchun ham qattadir ulgurmay qoldik. Qattadir ular texnikaga kuchli har bitta o'yinchi. Keyin yarim jamoa milli terma jamoasi. O'shaning uchun nimadir o'sha o'xshamagan, stabilnost yetishmaydi, to'g'ri aytasiz. Так, ikkinchi savolingizga zamirlar. Men zamirlar bor, zamirlarni ham chiqarishga harakat qildik. Zamirlar degan o'yinchilar ham usul qilishga harakat qilish uchun baribir yordam berilmadi. Baribir ishlayveramiz. Bizda stabilni sostav, aytganingizdek stabilni o'yin yo'q, sostav yo'q. O'shaning uchun kim o'zini yaxshi ko'rsatsa, o'sha o'yinchini qo'yveramiz. Yamozon Roshan jamoaga yangi o'yinchilar Rejada bor, yangi o'yinchilarni taklif qilish birinchi kundan keyin bor naqa rejamiz. Rahmat, yoshat qilish. Ancha tajribali futbolchilar bo'lgansiz. Yoshlarga o'rin berish kerakmi? Nega yoshlar ko'rinmayapti lokomotivda? O'zi hozir lokomotiv proyektida shu mana shu 1-2 yil ichida o'zini akademiyasi yoshlarni chiqarish proyektida. O'shanga nimaga mana bugun Jahongir chiqardik, 2006-yil 18 yosh bolani chiqardik, Javohirni chiqardik,
19 yosh bolani yoshlarni qo'shib boraveramiz. Yana bitta yosh o'yinchimiz bor. U ham U17 jahon chempionatiga borgan hozir Trammada Lazis. Yoshlarni qo'shib boraveramiz. Savol sizdan avval ishlagan murabbiy o'sha oxirgi matbuotda nima aytganki, bolalarni o'zida shaxsiy qandaydir muammolar bor va bu muammolarni yechamaydigan ishonmayman deganda, siz murabbiylik faoliyati boshlagandan keyin bu muammolar haqida ko'rdingizmi o'sha? Yo'q, bor muammo. Endi u aytmoqchi bo'ldiki, olgan o'yinchilarimizni ko'pchiligi o'zini jamoalarida zaxirada o'tirib qolgan bolalarni olganmiz demoqchi bo'ldi o'sha oxirgi intervyusida. Zaxiradagi o'yinchilarni asosiy tarkibga qo'ysam o'ynash ham yotdi degandek qiluvdi. To'g'ri, shunaqa anaqamiz bor, ishlaymiz. Ya'ni aytaman, hozir bu o'yindan keyin bizda 2 hafta vaqtimiz bor keyingi o'yingacha tayinlanishga. O'shanga birikta kontrolli o'yinlarimiz ham bor, o'shanda ko'rib olamiz. Ya'ni aytaman, u uslubdan bu uslubga, hozir biz xohlagan uslubga o'tish jarayoni. O'shaning uchun ham qattiqdir nimadir o'xshamagan bo'lishi mumkin. Lekin buni aytgandek, tsilim yomon komanda yomon o'ynamadi. O'sha xatolar bor, xatolarni ustidan ishlaymiz. Penalti belgilanib, u yana bekor qilingandan keyin qanday holat tushdi o'sha hakamni taym oxirigacha kutib turib, hatto unga nima pensiya ham berdi. Endi men o'yladimki, shu to'g'rida penalti 100%ligi penalti. Men o'yladim, bunga qizil kartochka bermoqchimi deb o'yladim. Qizilmi yo sariq beradimi deb o'ylasa, bu penaltini atmay qildi. Endi VAR degilarga balkim ko'ringandir. Endi menga chetdan qo'lini ko'tarib, qopni varatiga borayotgan qopni mana qilib qo'li bilan arbit qilgandek bo'lib ko'rindi menga. O'shaning uchun VAR oldi kelganda men o'yladim, u qizil bermoqchimi u himoyachiga deb o'yladim. Shu endi berdi, bermadi, endi u sudyani tekshiradigan organizatsiya bor. Ular endi o'zi tekshirib biladi, no bermadi, bermadi. Menga bo'lgan deb tuyuldi. Qo'lini chiqarib mana qilib qo'ygandek bo'ldi. Savollar bo'lmasa, matbuot anjumanini birinchi qismi yakunlaymiz. E'tiborlaringizga rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat. Omad sizga. Rahmat.